Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun 2026-yil 5-yanvar dushanba kun ishni boshlab oldik. Спецодежда lar, maxsus ish kiyimlar kimga kerak bo'lsa, tayyor tikilgani bor, logotip urib beramiz. O'zbekiston bo'ylab доставка kelishilgan holda. Hop. Biznesmen tadbirkorlarga, sotuvchilarga. Ikkinchi склад imiz, зимний lar ham bor hozircha. Formalarimiz. Jiletka kerak bo'lsa, jiletka ham bor, arzon qimmat qanaqa stansiyadan qilib beramiz. Faqat оптом ga mana shu formamizni Instagramga qo'ygandik. 2000 ta наличие bor. Hop, Telegramga kirsalaring, Telegram gruppamizda narx-navolar точно aniq yozilgan. Buyurtma bersalaring bo'ladi, telefon raqamini qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar, kutamiz.